Yevropa Chempionlar Ligasi 4-chi tur 1-chi kun natijalari. Shaxtyor Barselona 1-0, Borussia Dortmund Newcastle 2-0, Milan Paris Saint-Germain 2-1, Manchester City Young Boys 3-0, Lazio 1-0 Feyenoord, Atletico Madrid Celtic 6-0, Sevilla Zvezda Leipzig 2-2, Porto Antwerpen 2-0. Rasman Saudiya Arabistonining Al-Ittihod klubi bosh murabbiyi Nuno Espiriti Santoni Osiyo Chempionlar Ligasining 4-chi turdan o'rin olgan AF Forsga qarshi mag'lubiyatdan so'ng iste'foga chiqardi. Manchester City futbolchisi Erling Haaland Chempionlar Ligasining 34 o'yinida 38 gol qayd etdi. Angliyaning Manchester City va Germaniyaning Leipzig klublari Chempionlar Ligasining 4-chi turidan so'ng birinchilardan bo'lib play-offga o'tdi.